Salom hammaga, Martiriyaman. Bu Doniyor Safarqulov kanali. Bugun men sizlarga imperativ buyruqga bo'laydi va apostrof haqida o'rgataman. Demak, boshladik. Videoni boshlashdan avval like bosib kanalga obuna bo'lib qo'ying. Demak, avval imperativ buyruq gapdan boshlaymiz. Menimcha buyruq gapni hammangiz bilsangiz kerak. İkinci shaxsga buyuriladigan fe'l darak va inkor shakli bor. Pozitiv darak shakli verb 1, undan keyin so'z keladi. Xohlagan so'zingizni qo'ysangiz bo'ladi, undan keyin undov qo'yiladi. Buyruq gapdan keyin har doim undov qo'yiladi. Sleep uxla, go home uyga bor. Negativ inkor shakli faqat don't bilan farq qiladi. Feldan oldin don't qo'ysa bo'ldi. İnkorga aylanadi va gapingiz inkorni hosil qiladi. Masalan, don't sleep, uxlama. Uxladigandik-ku, endi uxlama inkori bo'ladi. Don't go, borma. Endi let's go tamiz. Let's-ning ma'nosi qani olg'a ketdik degan ma'noni beradi. Bu buyruq emas, biror kishiga biror ishni taklif qilishda qo'llaniladi. Let's go, qani ketdik. Let's sleep. Ketdik uxlaymiz. Bunda o'zingiz ham qo'shilib bajarasiz, shu ma'noda keladi. Birgalikda qilinadigan ishga nisbatan ishlatiladi. Let's'dan keyin har doim fe'l qo'yiladi. Endi apostrofni o'rgataman. Bunga yaxshilab diqqat qiling. Apostrof o'zi tuq belgisi degani o'zbek tilida. Apostrof s ni niki degan ma'noni beradi. Kelasi ham gap boshida kelsa ni, oxirida kelsa niki ma'nosini beradi. Apostrof s birlik ot, ism, irregular plural. Bu o'zagidan o'zgarib ko'plikka aylanuvchi ot. Bu haqida o'tgandik biz. Bularni qisqacha eslatib o'tib ketaman. Man, fish, oxen, people va hokazo. Bunga misol Ali's house is black. Ali'ning uyi qora. These flowers are sevinch's. Bu gullar sevinchniki. Those houses are people's. Ana bu uylar odamlarniki. Apostrof S, E, S, I, E, S, West kabi qo'shimchalar bilan ko'plikka aylangan otlar uchun ishlatiladi. Chunki bulardan keyin yana S qo'shib bo'lmaydi. Bunga misol Dogs tails are long. Itlarning dumlari uzun. Glass color is red. Stakanlarning rangi qizil. Red car is monkey's. Ana bu mashina maymunlarniki. Shu bilan bugungi videomiz nihoyasiga yetdi. Bularni mashq qilmasangiz esingizdan chiqib ketadi. Bularni mustaqil mashq qilib, gap tuzing va yodlab oling. O'ylaymanki, videomiz sizlarga foydali bo'ldi. Kanalga obuna bo'lib, like bosishni unutmang. See you soon. Ko'rishguncha. Sizlar bilan Arteriya bo'ldi, Meloman English Sample TV va boshqalar.